Xo'p. Gapimiz mana shu tibbda bola savol beryapti. Pareto samarasi kelib to'xtab qolgandi. Boshini bitta ko'rib olasizlar. Men 2 og'iz samara haqida gapiraman. Pareto qonuni eshitgansizlar. 20ga 80 degan qoida bor. Sizning 20% resursingiz 80% natijaga, 20% harakatingiz 80% natijaga ta'sir o'tkazadi. Bu nima degani? Bu degani, misol uchun tasavvur qiling, garderobingizda uyingizda 10 ta kiyimingiz bo'lsa, odatda 2 tasini kiyasiz. Qolgan 8 tasini uncha kiyimingiz. Kamdan-kam holatda kiyasiz. 100 ta sizning eng yaqin do'stlaringiz bo'lsa, hammasi bilan gaplashmaysiz. Hafta davomida 20 tasini gaplashishingiz mumkin. Qolganlar bilan 1 yilda bir marta gaplashasiz, bayramlarda, to'y hashamlarda. Xuddi shunaqa sizni ham bütün kuningiz davomida 24 soatni 20%, ya'ni 5 soati foydali narsa bilan o'tadi. 19 soati suvga oqib ketar ekan. Unaqa emasmi? İnsanın ortaça 2 hafta ömrü svetoforda kızılının yaşlı yanlış düşümüne ötüp gitti deyip özgür. Ne için okuyandı? Özüm gözüme ayırtıyordum. Biz Özbeklerde 2 yılı şu avukat küçümüne ötüp gitsek yani. Yani Abdülfattah Abu Gudda degen adamdı. Bir acayip kitabı var. Ulamalarının nazlı vaxtin kadarı degen. Kim okuyam? Biz cüdeyim kam kitabı okuyapız. Tabi ki mi? Şu kitabı baba okuyayım. Oşunda ki mukaddimesi zor nasıl etken. O da yine bir mastavi içiş için çarvaka varıp, ya bu içkege varıp, ya o da yine de şaşıyı için perkentke varıp, saatle ömrünü ötküz etken o adam, men yaşaş için yapın demesin. Men yeyish uchun yashayapmanish kerak. Shuning uchun ovqatga qancha vaqt sarflayapsiz? Bekor narsalarga qancha vaqt sarflayapsiz? Diqqatli bo'ling. Nesiz hozir bugun o'zi hayotni o'zgartiradigan bitta ishni inshaalloh ko'rsataman. Bugun ish topib, buni o'zgartirsangiz bo'ladi. O'zingizga nisbatan ishonchingizni inshaalloh 100% oshiradigan bitta narsa ko'rsataman. Qanchalik haqiqatga to'g'ri keladi bilmayman. Lekin ko'rsataman, aytasiz. Sizning bir kun davomida ehtimol hafta davomida qiladigan ishlaringiz ro'yxati bor. Bu ishlar yaxshi bo'lishi mumkin. Bu ishlar yomon bo'lishi mumkin. Yaxshi ishlar sizni ruhiyatingizni kuchaytiradi. O'zingizga bo'lgan ishonchingizni ko'taradi. Hozirgi men yomon ko'radigan bir asab o'ynaydigan savol so'z bor. Ya'ni motivatsiyangizni ushlab turadigan narsa. Yomon ishlaringiz teskarisi. Ruhiyatingiz cho'ktiradi, o'zingizga nisbatan bahoyingiz o'ldiradi. Hammasi ro'yxat bor, o'zingiz bilasiz. Maxfiy holatda o'zingiz yolg'iz qolganingizda qiladigan ishlaringiz bor. Bu yaxshi yoki yomon bo'lishi mumkin. Ruhiyatingizga foyda yoki zarar keltirishi mumkin. Xo'p. Shuni endi sizga Pareto samarasiga qo'yib beraman. Kun davomida nima qilishingiz mumkin? Xo'p. Ayol so'qiysiz, kitob o'qiysiz, uxlash, buxlas, og'iz yitirsiz, ketdi. Xo'p. O'sha ishlarda 20% bor. Sizga 80% ishonch beradi. Ya'ni kun davomida 10 ta narsani yozgan bo'lsangiz qilaman deb, ikkita eng muhimi bor. O'shani qilsangiz haqiqatda kuningiz zo'r o'tdi deb hisoblaysiz. Qolgan 8 tani bosib ketadi. Bormi shunaqa ishlaringiz? Kun davomida o'sha ikkita ish qilmasangiz, qolgan 8 ta ish qilsangiz ham kunim bekor o'tib ketib qoldi-da deb his qilasiz. Bu kimdadir namoz bo'lishi mumkin, kimdadir ilm bo'lishi mumkin, kimdadir shu reading yoki speaking bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Qolgan 80% sizning ishlaringiz, sizning 20%gina ruscha aytganda duhingiz ko'tardi. Xo'p, bu yaxshi ishlar. Bu bir kunga shunaqa. Butun umringiz davomida qiladigan ishlaringiz bor. Ota-onangizni hajga jo'natish bo'lishi mumkin. Ya hamma yaxshi ishlarni taxminan hisoblab yozib chiqing. Strategik plan bo'ladi. Men planlashtirish haqida bugun ko'proq gapiraman. Ikkinchisi yomon. Yomon ishlaringiz bor. Qiladigan gunohlaringiz va xatolaringiz bor. Bu o'zingiz mendan yaxshi bilasiz. Va bu gunoh ishlarni qilar ekansiz yoki xatolar qilar ekansiz nafsingiz rohatlanadi. Short termda rohatlanadi. Mazza qilasiz.
long termda azoblanasiz, ruhiyatingiz zaiflashadi. Chunki lazzat ketguchi, hasrat qolguchida. O'shaning uchun haqiqiy nafs lazzati nima desam, nafsni so'raganini bermaslik dedi. Boyazim Istomiy degan bir inson, buyuk inson o'tgan eshitganlar bormi? O'sha kishidan so'rashgan. Sizda darajangizga erishishni nima qilishimiz kerak deganda aytadilarki, "Xo'p. Men sizlarga mayli eng kichkinasini aytaman" dedi. Eng kichkinasi 40 yil nafsim nima istagan bo'lsa bermaganman dedi. Tushundingizmi? Xo'p, yomon ishlaringiz ro'yxatini tuzing. Yomon ishlaringiz orasida 20% borki, sizni 80% ruhiyatingiz chiriyapti. Sizda masalan mayda chuda gunohlaringiz, mayda chuda xatolaringiz borki, ularni oldida hech narsa emas. Lekin gapingiz meni dushmanlarimning xatolari, men qilgan xatolar oldida bir tiyin deydi. Voy, sizning eng katta xatolaringiz bo'lishi mumkinki, 80% o'z ichtigina ish, 80% o'zingizga o'tsa. Qolgan mayda chuda xatolar ular endi unchalik sizning ruhiyatingizga ta'sir qilmaydi. Xo'p. Masala qayerda? Masala Paretoni ichida Paretoni qo'llash. Men sizga mana shu 20% olaman. Shuning ichida yana Pareto samarasini qo'llab beraman o'zim. 20% ishlaringiz ichida yana 20% ish borki, 80% ni tashlab qoladi. Ya'ni sizda qiladigan 4% ishlaringiz bor. Sizni butun ruhiyatingizni 64% ga ko'taradi yaxshi ishlaringiz. 4% gunohlaringiz bor. 64% sizni demotivatsiya qiladi. 16 deb kim aytdi? Xullas qaram, men sizga shu 4% ichida ham yana Pareto samarasini qo'llab beraman. 4% ichida 20% siz qiladigan yaxshi ishlaringiz borki, sizga 64 ni 80%ini beradi. Ichki kuch beradi, quvvat beradi. Ya'ni sizning umringizda 1% qiladigan yaxshi ishlaringiz bor. 52.3% sizga voy ne qilaylik? 53.2 ko'paytirib yuboring, 64 ni 0.8 ko'paytirsak qancha bo'ladi? Kimni ko'paytirib olsin? Aniq bo'lsin, yana nalaga haterlar bor, komment yozib 53 bo'lsa 52 ekan deb qolmasin. Nima? 51.2. Mana 1% sizni hayotda qiladigan yaxshi ishlaringiz borki, o'zingizga nisbatan 51.2% kuchingizni, ichki ishonchingizni ko'tarib beradi. Va jamiyatga ham 51.2% ko'proq foyda istagan 1%ingiz bor. 1% sizni gunohingiz borki, o'zingizni 51.2% ruhingizni tushkunlikka tushishiga sababchi bo'ladi. Jamiyatga zarar keltirayotgan gunohingiz bo'ladi. Vaqtingizni, umringizni barakasiz ketkazayotgan mana shu oltin 1% toping. Qolgan mana shu 1% ni yoniga 99% qilgan yaxshiliklaringizni qo'ysangiz ham 48.8% bo'ladi. Tarozida buni 1% bosib ketadi. Yomonliklaringizni qo'ysangiz ham 99% yomonligingizni olsangiz ham 48.8% bo'ladi. Va mana qilgan yomonliklaringiz 1% o'zi yopib ketadi. Hayotingizni 100% o'zgartirmoqchimisiz? Gunohlaringiz va xatolaringiz va sizning umringizni behudaga sarflayotgan 1% toping. Qanaqa sizning nozik narsangiz bor? Qaysidir o'yinga berilib qolganmisiz? Qaysidir bir shaxsga juda bog'lanib qolganmisiz? Yo dangasamiz, boshqamiz, sizning bitta xislatingiz borki, 51% sizni tormoz qilib turibdi. Shu topingda choping. 51% hayotingiz yengillashadi. O'zingizga nisbatan ishonchingiz oshadi. Mana ularga sekin asta ko'z yumsang bo'lar, lekin mana bu narsani topmasangiz bugun bo'lmaydi. Hayotingizda 1% haqiqatda qilsangiz yo'q, ruhingiz yayraydigan, jamiyatga juda ham ko'p foyda keltiradigan ishingiz bor sizda, savobli, yaxshi ishingiz. O'zingiz ustingizda ishlashingiz bo'lishi mumkin bu faktor. 51% sizga bu narsa kuch beradi. Mana bu yengillashasiz, mana bu qo'shiladi. Inshaalloh 2% hayotingizni o'zgartirishingiz bilan 100% hayotingiz o'zgaradi. Qanday? Yashang. Yeah,